Uyghur teatrınınki taraqqiyati yaxshi. Yosh o'rinlovchilar hammasi bugungi san'atninki barliq nomerlarini yuqori darajada o'rinlab, bizga shunda yaxshi tomosha ko'rsatdi. Biz xursand bo'ldik. Uyghur teatriga biz ijodiy utuqlar tilaymiz. Uyghur teatrining ma'muriyatiga amonlik tilaymiz. Ashlarning kelajakda xalqimizning demak ruhini ko'tarishda o'zlari teg'im izlanib, keng, yaxshi nomerlarni yani bizga hadiya qildig'ini ishonamiz. Teatrimiz rivojlansin, vatanimiz Qozog'istonning qurilishig'a biz rahmat aytamiz. Assalomu alaykum. Bugun meni o'ta erекше spektakl bo'ldi. Bugun xalq o'ta to'liq bo'lib, elning ko'ngilini chiqqan siyoqda, sebebi Mahmud Qashqariy atындагы кереметтей burungi tarixiy spektakllar qo'ydi. Xalq o'ta quvonchda, qo'shimеттері жақсы болды. Сонымен қатар түскі уақытта балаларға арналған ертегі де болды. Соны осы мәдениет үйінің директоры ретінде өзім көріп отырдым, өте қуаныштымыз. Кереметтей театр келгеніне үлкен рахмет. Бүгінгі күндер Челек тәуәсіге келіп, мана мұшы чоң біздің мәдениет үйеді Uyghur teatrımızdan artistleri koyup oturdu. İntan yaxşı koyulum, köңlümüzden çıktı. Bu ikinciden bugünkü günde muşu Çilek Tevəssiki Medeniyet Merkezi'nin reisleri, hanım kızlar reisleri, jigit başlarının küçü de bugünkü muşu meşe kegen tamaşbıllarının hemsinin köpü mektep okuvçuları boğalığı bizni intayın hoşal kıldı. Çünkü anatılıq mekteplerde okuyatkan okuvçular gelip bugünkü günde özümüzün tarixini, tilini, edebiyatını, şu ming yıllar burunki bizning olimlarimizning, yozuvchilarimizning qanchalik darajada qiyinchiliklar bilan yanımı şu kitaplarni yezib qoldiganligini, bu kitaplarni hozir dunyo toniyotganligi haqiqatan Mahmud Qashqariyning spektaklida aytilgandek ming yillar o'tsimi bizning tariximizning, edebiyatimizning, tilimizning yo'qolmaganligini ham hozirgi kunda shuni yo'qotishga tegish emasligimizni yoshlar tushandi deb o'ylayman. Maşinchilik bizni mushu darajada qo'shonliqqa bugungi kundagi mushu shunchalik bir ta'sirot ilishimizga mumkinchilik yaratgan o'zimizning Qudus Xo'jamiyat nomidagi Uyg'ur akademiyalik teatriga ham shu artistlarga minglarcha rahmat deymiz. Assalomu alaykum. Bugun mana bizning Çilek Tevəssi Medeniyet uyida naiti cho'ng spektakl bo'lib o'tdi. U bo'lsa bizningki tarixiy ming yillik tarixga ega bo'lgan Mahmud Qashqariy spektaklini ko'rib o'tdik. Bu spektakl naiti cho'ng ta'sirot qoldirdi bizga. Shu sababdan bu spektaklni bizga elib kelgan mushu bizningki Qudus Xo'jamiyarov nomidagi Uyg'ur teatriga va shu teatrda ishlayotgan barliq kollektivga cho'ng rahmatimizni aytgimiz keldi va shundaqla Qozog'iston madaniyat ministrligima mana mushunchalik mumkinchiliklarni yaratib, cho'ng tarixga ega bo'lgan mushu Mahmud Qashqariyninki spektakllar bo'lsin, mayli tabassum konsertleri bo'lsin va shunga o'xshash bolalarımızga arnalgan teki toshqan degan mana mumkinlikda spektakl bo'lib o'tdi. Mana mushularning hammasi bizning mush Çilek Tevəssik bo'lgan shundaq yaxshi ko'z qarash. O'ylaymiz buningdan keyin mushundaq spektakllar bo'lsin, konsertlar bo'lsin bizning Çilek Tevəssik har qachon kelib turadi. Biz bir-birimizni qo'llab-quvvatlaymiz. Biz bugün söyümlük artistlerimizni mushu o'zimizning jutida ko'rib intayin xo'shal bo'ldik. Hazır teatr artistlerinin mushu bizning nahiyelerge çıkıp bizning yezi turg'ular uchun intayin bir cho'ng yordamda shundaq zalning to'lib ko'rarmanlarga to'liq kelib berishi bizni intayin xo'shal qildi. Teatrimizga faqat taraqqiyot, rivojlanish tilayman.